Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu videoda uzoq yillar davomida O'zbekiston Milliy xavfsizlik xizmatining rahbari vazifasini bajarib kelgan Rustam Inoyatov haqida ma'lumotga ega bo'lasiz. Agar videomiz sizlarga manzur bo'lsa, videoga like bosishni unutmang. Biz esa boshladik. Inoyatov Rustam Rasulovich 1944-yil 22-iyunda Surxondaryo viloyati Sherobod tumanida tavallud topgan. Unvoni general-polkovnik. 1968-yilda Toshkent davlat universiteti sharqshunoslik fakultetini eronshunos mutaxassisligi bo'yicha tamomlagan. Ingliz, fors tillarini mukammal biladi. O'qishni bitirgach, qurolli kuchlar safida harbiy xizmatni o'tagan. 1972-yilda O'zbekiston SSR Davlat xavfsizligi qo'mitasiga xizmatga qabul qilingan. 1976-1981-yillarda SSRning Afg'onistondagi vatandoshlar bilan do'stlik va madaniy aloqalar jamiyati xodimi bo'lib ishlagan. 1981-1991-yillarda SSRda Davlat xavfsizligi qo'mitasi 1-chi bosh boshqarmasi, ya'ni tashqi razvedka xizmati xodimi. 1991-1995-yillarda O'zbekiston Respublikasi Milliy xavfsizlik xizmati raisining 1-chi o'rinbosari. 1995-yil 27-iyun kuni O'zbekiston prezidenti Islom Karimov tomonidan O'zbekiston Respublikasi Milliy xavfsizlik xizmati raisi lavozimiga tayinlangan. 2018-yil 31-yanvardan hozirgi vaqtga qadar O'zbekiston Respublikasi Prezidentining siyosiy huquqiy masalalar bo'yicha davlat maslahatchisi, O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senatining qonunchilik va sud huquq masalalari qo'mitasi a'zosi. 1992-yilda general-mayor, 1996-yilda general-leytenant, 1999-yilda esa general-polkovnik oliy harbiy unvonlariga ega bo'lgan. 1999-2020-yillarda O'zbekiston tennis federatsiyasi prezidenti. Endi esa oila a'zolari bilan tanishing. Otasi Rasul Inoyatov davlat xavfsizligi zobiti bo'lgan. Akasi Ilyos Inoyatov professor, ayni paytda nafaqada. Jiyani Ulug'bek Inoyatov professor, hozirda O'zbekiston Xalq demokratik partiyasi raisi. Yana bir jiyani Flyura Inoyatova professor, hozirda Toshkent farmatsevtika instituti kafedra mudiri. O'g'li Sharif Inoyatov, kuyovi Bobur Parpiyev. 2018-yilning 31-yanvarida O'zbekistonning eng qudratli, ta'bir joiz bo'lsa, respublikani ko'rinmas boshqaruvchiligidan ketgan general-polkovnik Rustam Inoyatov taqdiri ko'pchilik uchun qiziqarli. Xo'sh, u aslida kim edi? Uning taqdiri, istiqbollari qanday bo'lishi mumkin? Hayotda kimdir o'zi uchun ishlaydi, kimdir tizim uchun ishlaydi. Yana kimdir tizimni o'zi uchun ishlatadi. Tashqi razvedka ofitseri, mutaxassisligi sharqshunos bo'lgan Rustam Inoyatov 1995-yilda 51 yoshida O'zbekiston Milliy xavfsizlik xizmati raisligi kursisiga kelganida mamlakatdagi vaziyat butunlay boshqacha edi. Qo'shni Tojikiston va Afg'onistonda urush borar. Boshqa qo'shni davlatlar ichida iqtisodiy ijtimoiy ahvol tarang bo'lib, O'zbekiston ichida radikalizm kayfiyati o'sib borayotgan edi. Bu muammolarni yechishda Islom Karimov bilan birga yonma-yon yurgani holda Inoyatov yetakchining ishonchiga to'liq kirib bordi. 1999-yildagi portlashlardan keyin pozitsiyasi muttasil kuchayaverdi. Ichki ishlar vaziri mamlakatda o'sha vaqtdagi ikkinchi odam deb qaralgan general Zokir Almatovni Andijon 2005-yil voqealarida shaxmat taxtasidagi o'yindan chiqarib yuborilishi Inoyatovga O'zbekiston elitasida mislsiz imkoniyatlar eshigini ochdi va shef taxallusini oldi. Shundan so'ng 11 yil davomida O'zbekiston siyosatida soyadagi boshqaruvchiga aylandi. U iqtisodiyot, ijtimoiy siyosiy hayot, xullas, davlat va jamiyatning barcha tarmoqlarini o'ziga to'la bo'ysundirdi.
Prezident devoni, Oliy Majlis palatalari, Vazirlar mahkamasi, Milliy xavfsizlik kengashi, Mudofa vazirligi, Ichki ishlar vazirligi, Tashqi ishlar vazirligi, Bosh prokuratura, Davlat bojxona qo'mitasi, Moliya vazirligi, Tashqi savdo vazirligi, Markaziy bank, Soliq qo'mitasi, Neft-gaz milliy holding kompaniyasi, O'zbekiston havo yo'llari aviakompaniyasi, O'zbekiston temir yo'llari kompaniyalari, O'zbekiston milliy teleradio kompaniyasi, oltin ishlab chiqaruvchi gigantlardan ortib viloyat hokimliklari, quyinchi barcha ko'zga ko'ringan, ko'rinmagan tashkilotgacha uning izmida edi. Amalda milliy xavfsizlik xizmati raisining birinchi o'rinbosari hisoblangan, garchi qog'ozlarda bevosita prezidentga bo'ysunadi deyilsa-da, amalda aynan Inoyatov qaramog'ida bo'lgan prezidentning xavfsizlik xizmati orqali prezident devonidagi oddiy xodimdan davlat maslahatchilarigacha uning nazorati ostida edi. Prezidentning ishlar boshqaruvchisi yozilmagan qoidaga ko'ra devon rahbari Zelimxon Haydarov bilan zimdan adovatda bo'lib kelgani aytiladi. Ammo Haydarov prezident Islom Karimovning saroydagi eng yaqin va uzoq yillik maslakdosh mulozimi bo'lgani bois prezidentning yuzidan o'tib unga ta'sir qila olmagan. Ammo oxirgi yillarda bir necha o'rinbosarlarini yaqinda bojxona qo'mitasidan ishdan ketgan, lekin o'sha paytda prezidentning xavfsizlik xizmati rahbari bo'lgan Muhitjon Tohiriy orqali qamashga uringan edi. Faqat Vazirlar Mahkamasini bosh vazir Shavkat Mirziyoyev mustaqil idora qilishga urinar. Biroq xavfsizlikning qudrati oldida u ham tiyilishga, inoyat bilan munosabatlarini buzmaslikka majbur edi. Prezident yaqinda Oliy Majlisga murojaati chog'ida bu bosh mini murakkabliklarga, sinovlarga guvoh bo'lmadi. Vaqti kelsa, ularning hammasini birma-bir aytib beraman deganida, ayrim ekspertlar aynan inoyat bilan bo'lgan ziddiyatli vaziyatni nazarda tutganini taxmin qilishadi. Shu tariqa, prezident devonidan tortib, eng quyidagi tuman hokimigacha xavfsizlik idorasiga so'zsiz bo'ysunar. Uning oldida hissador edi. Inoyatov davrida Milliy xavfsizlik xizmatining ayrim oyog'i yerdan uzilgan vakillari, hatto gapini ikki qilgani uchun mashinasini quvib o'tgani yoki qo'ng'irog'iga javob qaytarmagani kabi arzimas sabablar tufayli ham har qanday amaldorlarni belini sindirishi bilan tanilgandi. Har qanday muhim axborot faqat Rustam Inoyatov viza qo'ygachgina Islom Karimovga kiritilar. Bu ma'lumot esa istalgan odamning boshini yeb ketishi mumkin edi. Shunday ham bo'ldi. Muttaham bo'lmagan respublikaning birorta viloyat hokimi qolmadi. Mirziyoyev hukumat rahbari sifatida ularning yonini olib qilgan ayrim harakatlari esa Milliy xavfsizlik xizmati rahbari tomonidan kuchli bosimga uchradi. O'zbekistondagi barcha katta-kichik darajadagi rahbarlar ustidan salbiy ma'lumotlar bazasi izchil shakllantirib borildi. Rustam Inoyatov uning mavjudligi Islom Karimovni hokimiyatni saqlab qolishning yagona ishonchli kafolati ekanligini rahnamoning qulog'iga quyib keldi va bunga ishontira oldi. Shu sababli bosh prokuror Rashid Qodirov boshchiligida prezidentning katta qizi Gulnora Karimovaga qarshi barcha dalillarni to'plab otaga taqdim etganida Islom Karimov jigarbandining yonini olish uchun hech qanday imkoniyat qolmagan edi. Vaholanki, xavfsizlik xizmatining eng birinchi vazifasi birinchi rahbarga va uning oilasiga qarshi kompromint yig'ish emas, aksincha unga yo'l qo'yilmaslik choralarini barcha vositalar bilan ko'rish ekanligini bilishmasmidi? Katta qiziga sud hukmini ravo ko'rgan Islom Karimovning ich-ichidan Rustam Inoyatovdan xavfsalasi bir bo'lgani, aniqrog'i ranjigani aniq edi. Gap bu o'rinda qizning xulqi, uning jinoyat sodir etgani yoki etmaganligi haqida emas, balki bir jamoada bo'la turib, prezidentning farzandiga qarshi, unga qarshi yillar davomida materiallar yig'ib borilganda bo'lgan edi. Karimov bunday noxush voqealardan keyin sadoqatli shogirdi Shavkat Mirziyoyevni doimiy ravishda Oqsaroyga chaqirib, soatlab muzokaralar o'tkazib borgani, uning o'y-fikrlari bilan qiziqqani keng jamoatchilikdan ortiq yashiradigan sir emas. Shundan keyin bosh prokuror
Rashid Qodirov janoblari o'rnini tezlik bilan Shavkat Mirziyoyevga xayrixoh Ixtiyor Abdullayev egalladi. Rustam Inoyatov sa'y harakatlari bilan oxirgi yillarda xavfsizlik tuzilmasi shtati va vakolatlari shu qadar kengayib, boshqarilmaydigan idoraga aylanib qoldiki, hattoki raisning o'rinbosarlari bir-biri bilan yovlashdi. Tuzilma ich-ichidan guruhlarga bo'linib ketdi. Razvedka, kontrrazvedka, terrorizm bilan kurashish bosh vazifasi bo'lgan obro'li tashkilotning nufuzi pasayib bordi. Shavkat Mirziyoyev hokimiyatga kelgach, dastlabki yilda arqonni juda uzun tashlab qo'ydi. Pozitsiyasini mustahkamlab olguniga qadar o'ta vazminlik bilan xavfsizlik xizmati rahbari va idora haqida lommam demadi. Vaqti kelgachgina bir hamla bilan barchasiga yakun yasadi. Inoyatovning oltin davri tugadi. Bunga shubha qilmasa ham bo'ladi. Endilikda esa tuzilmaga ro'y berayotgan islohotlardan va yangi rahbariyatga qo'yilgan vazifalardan barchaning esa xabari bor. Prezident Shavkat Mirziyoyev Inoyatovni mansabidan olib, davlat maslahatchisidek mutabar lavozimni berishi va Senatning a'zosi sifatida daxlsizlik huquqini taqdim etishi vaqtinchalik tusga ega bo'lishi ham mumkin. Avvalo, yetakchining jamoasi g'ayratli va shijoatli yoshlar bilan to'lgan. Ular orasida Inoyatovga uzoq muddatga joy topilarmikan? Bos ustiga ko'plab prezident qaror va farmonlari ijrosi o'zi mutasaddi bo'lgan Inoyatovga topshirilmay, uning o'rinbosarlariga yuklatilayotganida ham qandaydir ramziy ma'no borday tuyuladi. Amaldagi rahbar 13 yillik bosh vazirligi davomida Karimov atrofida yurib, unga haqiqiy sadoqat kamarini bog'lagan kim u? Kim uning ishonchidan o'zining hokimiyatini mustahkamlash va foyda topish uchun foydalanganini juda yaxshi biladi. Hozir Rustam Inoyatov amalda har tomondan shatakka olingan va ortiqcha harakat qilishi qanday oqibatlarga olib kelishini yaxshi tushunadi. Bosh prokuratura eng yaqin shogirdi Rashid Qodirovni, Toshkent shahri prokurorining sobiq o'rinbosari Miraglam Mirzayevni, Milliy xavfsizlik xizmatining bir necha yuqori martabali sobiq mulozimlarini tergov qilmoqda. Ular safi dastlabki ko'rsatmalardan keyin kengayib bormoqda. Rustam Inoyatov davlat maslahatchisi sifatida allaqachon Mirziyoyevga shaxsan bo'ysuntirilgan. Prezidentning xavfsizlik xizmati tomonidan shu bilan birga azaliy siyosiy raqibi divonning ishlar boshqaruvchisi Zelimxon Haydarovning qat'iy nazoratida bo'lib turibdi. Apparatdan tashqarida esa Ichki ishlar vazirligi, Davlat xavfsizlik xizmati, Milliy gvardiya, chegaralardagi bojxona xizmati va chegara qo'shinlari kuchlari umumiy kontrolida qoladi. Barcha qo'shni davlatlar va qudratli jahon mamlakatlari bilan Mirziyoyevning munosabatlari yaxshi ekanligi va ularning bu aloqalarini yomonlashtirmaslikka harakat qilishi hisobga olinsa, hech bir davlat unga boshpana berishga ham rozi bo'lmaydi. Shu sababli chetga chiqib ketish varianti nolga teng. Rustam Inoyatovni jamoatchilik so'nggi bora Oliy Majlis Senatining yalpi yig'ilishida ko'rishgan. Hozirda prezidentning siyosiy huquqiy masalalar bo'yicha davlat maslahatchisi sanalgan Rustam Inoyatovning ishga chiqayotganini esa hech kim tasdiqlamayapti. Bos ustiga bu xizmat kutilmaganda qayta isloh qilinib, butunlay yangi nom olmoqda va faoliyati ham o'zgarmoqda. Hozirda ushbu vazifasi ham norasmiy tarzda prezidentning huquq bo'yicha eng yaqin odami bosh prokuror Otabek Murodov bajarib kelinayotgani taxmin qilinyapti. Shu ma'noda daxlsizlik huquqi umrbod kafolatlanmagan. Nima bo'lganda ham oxirgi so'zni Shavkat Mirziyoyevning o'zi aytadi. Konstitutsiyaviy vakolatlaridan foydalanib, Inoyatovni kechirish ham, kechirmasligi ham mumkin. Ammo davlat rahbarining xalqparvarligi va adolat uchun shaxti shiddatidan kelib chiqilsa, u xalqning manfaatlarini alohida shaxslarning manfaatidan ustun qo'yishi aniq. Hozirda Milliy xavfsizlik xizmatining shonli xizmatlari tufayli qamalgan qancha-qancha begunoh odamlarning ozod qilish jarayonlari ketayotgani esa qachondir bu ishlar tepasida turgan kimdir javob berishidan darak beradi.
Ammo davlat rahbarining kechirimlilik va bag'rikenglik fazilatlari inobatga olinsa, barcha gap-so'zlarni bir chetga surib, yoshi, ulug'ligi va salomatligi tufayli, uzoq yillar birgalikda ishlagani tufayli Rustam Inoyatovni pensiyaga yuborishi, Senat a'zosi sifatida daxlsizlik huquqini saqlab qoldirishi ham mumkin. Chunki hozirgacha Mirziyoyev bilan uzoq yil birga faoliyat olib borgan birorta rahbarning burnini qonatgani faktiga guvoh bo'lmadik. Bu ichki madaniyati, insoniylik xislatlari odamni qadri tushunchalar bilan bog'liqdir. Lekin yetakchining boshqa qirralari ham xalqqa juda manzur. U mamlakatdagi eng qudratli shaxsga aylangan va mislsiz ta'sirli Rustam Inoyatovni lavozimidan chetlatish orqali O'zbekistonda yagona xalq saylagan boshliq kim ekanligini ro'y-rost isbotlab berdi. Qudrat markazini Milliy xavfsizlik xizmatidek harbiy tuzilmadan olib fuqarolik tashkilotlari bo'lgan prezident divoniga va qisman vazirlar mahkamasiga ko'chirdi. Qo'sh hokimiyatga asoslangan davlat idora shaklini inkor qilib, boshqaruv tizimlari o'rtasidagi manfaatlar muvozanatini ta'minlashga qodirligini namoyon qildi. Demokratik va ochiq jamiyat qurishga qarshi kuchlar bilan o'ta murosasizligini, eng asosiysi amaldorlarning haddidan oshib ketishi oqibatlari qanday yakunlanishini ko'rsatib berdi. Bu orqali prezidentlikning ikkinchi yilida aholi orasida reytingini keskin oshirib, xalqaro jamoatchilikni lol qoldirishda davom etmoqda. O'zbekiston Respublikasining prezidenti, Oliy Majlis Senati va Qonunchilik palatasi a'zolariga qilgan murojaatnomasida Milliy xavfsizlik xizmati 26 yil avval hukumat tasdiqlagan nizom asosida ishlab kelgani, endi Milliy xavfsizlik xizmati faoliyatini isloh qilish vaqti kelgani va yaqin vaqt ichida Milliy xavfsizlik xizmati faoliyati to'g'risida qonun ishlab chiqilishini ma'lum qilgan edi. 2018 yilgi davlat dasturi loyihasida Milliy xavfsizlik xizmati to'g'risidagi qonun qabul qilinishi belgilab qo'yildi. Qonunga ko'ra, parlament Milliy xavfsizlik xizmati faoliyatini nazorat qiladi. O'zbekiston Milliy xavfsizlik xizmati 1991 yilda tashkil etilgan. Milliy xavfsizlik xizmatining asosiy vazifalari xorijiy davlatlar va tashkilotlar maxsus xizmatlarining O'zbekistonga qarshi razvedka, qo'poruvchilik faoliyati bilan kurash olib borish, O'zbekiston mustaqilligi, konstitutsiyaviy tuzumini, hududiy butunligini, iqtisodiy, ilmiy, texnikaviy va mudofaa qudratini g'ayriqonuniy tajovuzlardan himoya qilish hisoblanadi.